Bu bolani ismi Davlat. Okey, eng yaxshi ko'rgan ranging qanaqa? Фиолетовый. Akang yoki ukang bormi? Okey, hozir akangga telefon qilamiz va agar akangga ham фиолетовый rang yoqadigan bo'lsa, AirPods saniki bo'ladi. Tayyormisanmi? Aytmaysan faqat, xo'p? Oyimga qo'ysam bo'ladimi? Opa, akam nomerlarini aytishdi. Kerak edi. O'zim gapim bor-da. 93lik. Kim biladi hozir подписчик laringiz yozib anaqa tashlasa. Alo aka, assalomu alaykum. Sizga nima rang yoqardi? O'zi любой. Yutqizdingiz, tabriklayman. Okey, va biz sovg'a sizda qolishi mumkin. Faqat bitta narsa so'rayman. Menga подписка bosganmisiz? Yo'q, deb bossam. Voy! Hozir ko'zimni yumaman va 10 gacha sanayman va o'zimni bilmaslikka olaman. Agar 10 gacha siz подписка bosadigan bo'lsangiz, sovg'a baribir sizniki bo'ladi. Ketdimi? Okey, ketdi vaqt. 2, 3, 4, 5, 6. Ketdi. Bos, bos, bos. Bizga подписка bosganmisiz o'zi? Rostdan. Okey, bizga подписка bosganingiz uchun ham AirPods sizga. Yaqinda yo'qotib qo'ydim o'zimnikini. Yo'g'i? Shuning uchun sizlar ham hoziroq подписка bosib qo'yinglar, o'rtoqlar.